Olindimi, aka, bular? Yo'qlar, Asakaga emasmi? Asakaga ketamiz. Mashina bilan, yo'q, mashina. Aka, buni oldingizmi yo sotyapsizmi uni? Sotasizmi? Qanaqa sort bu? Pokiston sorti. Pokistonmi? Erkagimi bu? Necha yashar bu, aka? 2 yashardan o'tdi. 2 yashardan o'tibdi mana. 5 millionga. 5 millionga. Arablarda bundaygimi? Pokiston sort. Yetkazgan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Telefon raqami aytasizmi qiziqqanlarga? Ayting. 88lik. 88lik. 332. 332. 63 61. 63 61. Kimga qiziq bo'lsa, Pokiston sorti ekan bu. Pokistonniki bu. Telefon qilaverasizlar shu raqamga. Erkak ekan.